Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorlarimizda shpaklovka sepishga mo'ljallangan apparatlarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarini aytib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun chegirma narxlarda chiqarib beramiz. Apparatlarimizni ko'rishlaring mumkin. Motorlarining quvvati 2600 vattdan boshlanadi, 5500 vattgacha bo'ladi. Birinchi apparatimiz Jess Perfect brendiga tegishli 10085 markali apparatimiz bo'ladi. Apparatimizda shpaklovka, lak, kraska, gruntovka, emotsiya, lak bemalol sepib foydalansalaring bo'laveradi. Motorlarining quvvati 3000 vattli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. O'zini tablolarida legirovkalarini qilib bemalol foydalanaverasizlar. Begga brendiga tegishli 2640 markali 2600 vattli motorlar bilan jihozlangan apparatimiz. Apparatimizning motorlari 2600 vatt bo'ladi. Releli variantlarda pistoletni bossalaring avtomatik motori ishlab qo'shib berish xususiyatiga ega bo'ladi. Pistoletni qo'shib qo'yib yuborsalaring apparat o'zi ham o'chish xususiyatiga ega bo'ladi. Apparatimiz minutiga 4 litrgacha bo'lgan shpaklovkalarimizni, gruntovkalarimizni bemalol sepib berishga mo'ljallangan. Eng katta apparatimiz Gamba brendiga tegishli 10095 apparatimiz bo'ladi. Motorlarining quvvati 5500 vattli motorlar bilan jihozlangan. Ko'rishlaring mumkin. 3200 bargacha bemalol davlenalarini ko'tarib beraveradi. O'zini tablolarida oborotlarini bemalol legirovka qilib foydalansalaring bo'ladi. Apparatimiz ham releli variantlarda bo'ladi. Bemalol minutiga 7 litr, 6 litrgacha bo'lgan suvliklarimizni sepib foydalansalaring bo'ladi. Apparatlarimizni ichidan chiqadigan narsalari ko'rishlaring mumkin. O'zini garantiya qog'ozlari, kuluchlari, saplovlari hamda o'zini yog'lari chiqadi. Yog'larini qo'yib bemalol foydalanaverasizlar. Hamda o'zini original pistoletlari chiqadi. Ko'rishlaring mumkin. Pistoletlariga ulab uzaytirishga mo'ljallangan trubkalari ham mavjud bo'ladi. Apparatimiz o'zini original shlankalari chiqadi. 15 metrlik bo'lgan shlankalari, 40 metrgacha bo'lgan shlankalarni bemalol ulab foydalansalaring bo'laveradi. Apparatlarimizning narxi $750 dan $1500 gacha bo'ladi. Kimga qaysi oborotdagi apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Arzon narxlarda qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video obzorlarimiz shulardan iborat edi.